Yoshlik orzular qanot qoqqan, har bir qadam kelajakka yo'l ochgan davr. Uning eng go'zal va eng samimiy pallasi albatta talabalik yillari hisoblanadi. Mening talabalik yillarim ham Namangan davlat universitetining o'zbek tili filologiyasi fakultetida o'tdi. 2008-yilda bitirgan bu maskanim menga faqatgina bilim emas, balki hayot maktabi bo'ldi. Har bir auditoriyada ustozlarimning mehrga o'ralgan qo'llanmalari, har bir sinovda ularning ishonchli nazari, har bir gapida esa hayotga yo'l ko'rsatuvchi hikmat mujassam edi. Bugun men qaysi marraga yetgan bo'lsam, unda ustozlarimning duosi va mehnati porlab turadi. Aziz ustozlar, sizlar bizga bilim beribgina qolmay, vatanparvarlik, haqgo'ylik va insoniy fazilatlarni ham qalbimizga jo qildingiz. Sizlar qo'ygan ilk qadamlarimizning izi haligacha yo'limizni yoritib turibdi. Aziz ustozlarim, 1-oktyabr o'qituvchi va murabbiylar kuni bilan sizlarni chin dildan tabriklayman. Sizlarga sog'lik va bardavom umr tilayman. Bayram muborak bo'lsin.